Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala insonlarni sokinlik, sakinat topishlari uchun, bir-birlari bilan mehr muhabbatda hayot kechirishlari uchun insonlarni erkak va ayoldan yaratdi. Ularni o'zaro birgalikda baxtu saodatga erishib yashashlarini halol yo'l bilan ta'minlash maqsadida nikohni joriy qildi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Astaizu billah. Va ankihul ayama minkum was-solihin min ibadikum va imaikum. Iyakunu fuqara yughnihimullohu min fadlihi wallohu wasi'un alim. Sadaqallohul azim. Sizlardan nikohsiz bo'lgan kishilardan, qullardan, cho'rilardan bo'lgan solihlarni nikohlab qo'ying. Agar ular faqir bo'lsalar, Alloh o'z fazlidan boy qiladi. Alloh marhamati keng va o'ta biluvchi zotdir, deydi. Musulmon odam o'zi oila qurib, baxtli yashashi bilan birgalikda boshqa oila qurmagan odamlarni ham nikohga chaqirishiga islom buyuradi. Oyatda aytilgan nikohsiz bo'lgan kishilardan murod hali uylanmagan, turmushga chiqmagan yoshlar bo'lsin yoki bo'lmasam avval turmush ko'rgan, keyin ma'lum bir sabablarga ko'ra nikohsiz bo'lib alohida yashayotgan tul bevalar ham shu oyatni ichiga kiradi. Har qanday oilasiz yashayotgan, nikohsiz yashayotgan odamlarni musulmon o'laroq biz nikohga chaqirishga buyurilganmiz. Avvallarda ham, bugungi kunda ham nikohni kechiktirishga sabab qilib ko'rsatiladigan eng katta bahona kambag'allik. Hali bir o'zini yo'lini topmagan, ertaga bolasini, oilasini qanday boqadi degan bahonalar nikohni kechiktirishga sabab bo'ladi. Alloh taolo bu bahonalarni qilmaslikka chaqirib, oyatda o'zi aytadiki, agar kambag'al bo'lsalar, Alloh o'z fazlidan boy qiladi. Rizqni Alloh beradi. Bugun bir odam o'zini yo'lini topib, karyera qilib, bir narsaga erishguncha 30 dan oshib qolyapti. U yoshi qancha katta bo'lgan sari unga munosib ayol topish, qiz topish ham muammo bo'ladi. U yigitni ancha muncha qiz endi rozi qila olmaydi. U yashadi, ancha muncha odamlarni ko'rdi, bildi. Endi uni talablari katta bo'ladi. Xuddi shuningdek qizlar ham. Shuning uchun farzandlarni nikoh yoshiga yetganlardan keyin nikohlantirib qo'yish kerak. Buni har xil bahonalar bilan kechga surmaslik kerak. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilarki, boylikni nikohdan qidiring. Chunki nikohda baraka bor. Agar er-xotinlar qanoatli bo'lsalar, diyonatli bo'lsalar, kambag'al hollarda ham baxtli yashayveradilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar, "Laysal ghina an kathratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs." Boylik narsalarni ko'pligida emas, balki nafsning to'qligidadir. Er-xotin boriga sabr qiladigan odamlar bo'lsa, ularni kambag'allik hech qachon baxtsizlikka olib bormaydi. Bugun ajrashayotgan oilalarni sababi kambag'allik deb o'ylaysiz. Yo'q. Ajrashayotganlarning aksari o'ziga to'q, boy odamlar. Demak, kambag'allik baxtsizlikka sabab emas. Shuning uchun farzandlarimizni balog'atga yetganlardan keyin, nikohlanish yoshiga yetganlardan keyin ularni nikohlab qo'yish kerak. Bugun to'y qilishga tayyor emasmiz deyotgan odamlarga qarasangiz, ular 500 ta 1000 ta odamni chaqirib ziyofat berishga yoki 100 ta 200 ta odamga sarpo qilib berishga tayyor emasliklarini aytayotgan bo'ladi. Aslida nikoh unchalik qimmat narsa emas. Yashash uchun bir uyi bo'lsa, kelinga berishga mahrga puli bo'lsa, bas. Er-xotin bo'lib yashayveradi. To'ylarni mana shunday sodda qilib, yengil-yelpi qilib o'tkazaverish kerak. Mana yaqinda o'zimiz boshimizdan o'tkizdik karantin paytida, ya'ni pandemiya davrida. Qancha oilalar 30 kishilik to'y bilan to'y o'tkazdi. O'zimizni yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz hatto oshiga aytmaganlari bor. 4 ta ayol chiqib kelinni olib kelgan, bugun baxtli yashayapti. Hech kimdan kami yo'q, farzandi bor, o'zidan ko'payib, baxtli oilalardan biri bo'lib yashayapti. Shuning uchun to'ylarni dabdaba qilmasdan yengil-yelpi qilib o'tkazaverish kerak. Oilani qurgandan keyin uni saqlab qolishga er ham, ayol ham birdek harakat qiladi. Ayniqsa oilani rahbari o'laroq er bunga mas'ul bo'ladi. Erkak kishi oilada siyosatchi bo'ladi. Onasi bilan ayolini o'rtasini doim muvofiqlashtirib turadigan
odam bo'ladi. Haqiqiy erkak ayoli bir gapni gapirsa yugurib onasiga borib aytmaydi. Yoki onasi bir gapni gapirsa ayoliga kelib darrov janjal qilmaydi. Balki ularning o'rtasini isloh qilishga urinadi. Yaxshi ayol bilan doim itoatda bo'ladigan, qo'li ko'ksida ta'zimda turadigan ayol bilan hamma ham yashayveradi. Unday ayol bilan janjallashgan erni o'zi ahmoq bo'ladi. Bu qahramonlik emas, haqiqiy qahramonlik har zamonda isyon qilib turadigan, bilib bilmasdan har xil gaplarni gapirib zulm qilib qo'yadigan ayolga sabr qilib yashagan, unga nasihat qilib, tarbiya qilishga urinib yashagan erkakning hayoti qilayotgan ishi qahramonlik bo'ladi. Qo'shnilarga yaxshilik qilish, solih qo'shni bo'lish haqida ulamolar aytadilarki, yaxshi qo'shni bilan yaxshi yashash bu haqiqiy solih qo'shnilik emas, balki qo'shnining zulmiga sabr qilish bu haqiqiy solih qo'shnining ishidir dedilar. Er ham shunday, ayol ham shunday. Yaxshi er bilan yashash oson, yaxshi ayol bilan go'zal hayot kechirish ham oson. Bir-biriga sabr qilish, bir-birini doim yaxshilikka undab yashash bu haqiqiy musulmonning odobi bo'ladi. Yosh oilalar, yosh erlar ayolim menga gap qaytardi. Bunaqasi bo'lishi mumkin emas deydi. Otangizdan so'rangchi, onangiz gap qaytarmaganmi hech ham? Yoki buvingiz bobongizga tik qaramaganmi? Agar insof bilan javob bersa, albatta bo'lgan. Oila busiz bo'lmaydi. Menda bunday bo'lishi mumkin emas. Menga yarashmaydi deb qo'yadi. Ya birodar, sen kimsan o'zi? O'zingni kim deb o'ylayapsan? Oila mana shunday gap-so'zlar bilan, har xil kelishmovchiliklar bilan va undan keyingi jipsliklar bilan oila bo'ladi. Odam bolasi borki xato qiladi. Kullu bani adami xattoun. Odam bolasi xatokor. Va eng yaxshi xatokorlarning eng yaxshisi tavba qiluvchilardir. Alloh taolo barchamizni, oilamizni o'zi isloh qilsin. Farzandlarimizga go'zal hayot bersin. Yoshi kattalarimizga, farzandu nabiralarga uzoq yillar bosh bo'lib, duogo'y bo'lib umr guzaronlik qilish baxtini Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.